Aldanib qolmang, aldanib qolmang. Qayerdan olishingizning farqi yo'q telefon. Ne uchun sizlar 1 yillik kafolat telefon bilan 1 oylik kafolat telefonning farqina bormaysizlar? Keling, sizlarga qisqacha tushuntirib o'tib ketaman. Bu qo'limda ikki telefon bor. Bu официальный, bu неофициальный. Bu Samsung O'zbekiston o'zi 1 yil kafolat beradi bu telefonga. Buga esa Samsung O'zbekiston 1 yil kafolat bera olmaydi. Buga 1 oy kafolat beriladi. 1 oy. A bu qo'limdagi telefonga 1 yil. Siz shuning farqina boring, iltimos. Bu qo'limdagi telefonga 1 oy beriladi, buga 1 yil beriladi. Farqini hozir sizlar bilan qisqacha tushuntirib o'tib ketaman. Farq qayerda bo'ladi? Farqi korobkasida 1 yil kafolatga ega Samsung logotipi bo'ladi. Samsung hech qanday firmaniki emas, hech qanday do'konniki emas, Samsungning o'zining logotipi bo'ladi. Samsung O'zbekiston 1 yil kafolat beradi. Bunda esa hech qanday kafolatlarsiz, logotiplarsiz, hech qanday o'zgarishlarsiz shunday oddiy korobkada bo'ladi. Va siz bu yerda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Originalida Samsung OZ, ya'ni Samsung O'zbekiston bo'ladi. SOZ degani Samsung O'zbekiston originalida bo'ladi. A bunda bo'lmaydi. Buga 1 oy kafolat beriladi, buga 1 yil kafolat beriladi. Aldanib qolmang, aldanib qolmang. Qayerdan olishingizning farqi yo'q telefon. Lekin aldanmay yaxshi telefon oling. Qayerdan olishingizning farqi yo'q. Yaxshi mahsulot oling, foydalaning. Siz aldanib qolmang. Olayotgan narsangizga e'tibor eting. Masalan, bu 1 yil kafolatli, Samsung tomonidan 1 yil kafolat berilgan telefon. A bu kafolatsiz, неофициальный kirib kelgan telefon. Men bu неофициальный telefonga o'zimning logotipimni yopishtirib 1 yil kafolat berishim mumkin. Xohlagan so'zimni yozib 1 yil kafolat berishim mumkin. Lekin buni Samsung kompaniyasi tasdiqlamaydi. A bu Samsung tasdiqlanadi, o'zi 1 yil kafolat beriladigan telefon. Aldanib qolmang. Eng qiziq joyina endi yetib keldik. Sizga shu 1 oylik telefon kerakmi? 1 oylik telefonda ishlatasizmi? 1 oylik kafolatga ega telefon siz ishlatasizmi? Bunda sizga zo'r tavsiyamiz bor. Qarang, keling, kelasiz. 1 oylik kafolatga ega telefonni biz hamma joydan arzon beramiz. Hamma joydan arzon beramiz. Hamma joydan. Eslab qoling, hamma joydan. Agarda siz boshqa yerlar bilan solishtirib ko'rib, ularning bahosi biz bilan teng bo'lsa, или bizdan past bo'lsa, sizga biz qo'lingizga 100 ming so'm pul, 300 ming so'mlik подарка, telefondan qaytib tashlab beraveramiz. Ishoning. Bizga kerak emas. Agar siz 1 oylik kafolatga ega telefon ishlataman desangiz, oling.